Assalomu alaykum. Bugungi darsimiz soch kesish akantovka usullari. Deyarli mijozlarimiz sartaroshxonaga kirganda soch oldirishdan oldin akantovka qildirishni talab etishadi sartaroshdan. Shunda usta mijozning yuziga qarab va quloq xavfsizliklari, bo'yini tik yo'g'on yoki kaltaligiga e'tibor berish kerak bo'ladi. Hozir mijozimizning yuz va bo'yin tuzilishiga qarab akantovkani usulini tanlab olamiz. Birinchi akantovkamizning boshlanishi yuzning peshona qismidan to quloqqagacha bo'lgan tolalarni namlab olamiz. Akantovka davrida o'tkir tig'li qaychilar qattiqan man etiladi. Taroqni quloq tarafga tarab oxirgacha va ortidagi taroqning ortidagi tolalarni qaychilab olamiz. Quloqqa xavfsizligi uchun quloqning yuqori qismiga barmog'imizni quloqni botirib tolalarda qaychilab chiqamiz. Hurmatli tinglovchilar, oldingi darslarda aytib o'tganimdek, quloqlarni belgilash, ya'ni qiya holatda tekislash, bakki va bakinbark holatlar. Mijozimizning yuz tuzilishiga qarab oddiy bakki tavsiya etamiz. Mijozimizning bo'yini yo'g'on bo'lgani uchun akantovkani tekis holatiga, ya'ni eng kalta bo'lgan uzunlikka tekislab chiqamiz. Ko'rib turganingizdek, qaychi yordamida tekislab chiqdim akantovkani. Endi esa bu yon tarafni esa soch olish mashinasi yordamida ko'rsatib o'taman. Kichik trimmer orqali taroq harakatlari xuddi shunday, ya'ni taroqimizni soch tolalariga qarshilik, qarama-qarshilik taroqni soch tolalariga qarama-qarshi taraf trimmer orqali tekislab chiqaman. Quloqqa yaqin bo'lgan soch tolalariga esa trimmer bilan taroqning oldi tarafi bilan tekislab chiqaman. Va
serilashgan tuklarni trimer orqali tekislab chiqiladi. Bo'yinni taroq bilan tarab eng kichik tolalarga, ya'ni kichkina tolalarga olib kelib va teks trimerda tekislab chiqaman. Mijozimizning bo'yini yo'g'onligi bo'lgani uchun biz mijozga yarim to'rtburchak yoki to'rtburchak shaklini tavsiya etaman. Aksariyat mijozlarda bo'yinlarga qarab akantovkani shakllari bor. Ya'ni uchburchak o'sgan soch tolalari bo'ladi. O'z nomi bilan uchburchak akantovkasi etiladi. Ikki yoni juda ham serillashib ketgan soch tolalari bo'lgan bo'yinlarda dumaloq akantovka deyiladi. Tajribadan kelib chiqqan holatda mijozlarimizda shularga e'tibor berishlarini tavsiya etib o'tamiz. Hozir esa mijozimizga to'rtburchak yoki yarim to'rtburchak holatini akantovkasini chizib beramiz. Sochning orqa tomon akantovkasini bitirib oldik. Endi esa sochning old tomon akantovkasini ko'rsatib o'taman. Hozirgi mijozimizning yuz tuzilishida soch serilashganligi va peshona katta bo'lgani uchun sochchi old qismini uchlarini tekislab olamiz.
Bugünkü dersimiz tugadi. Keyingi darsda ko'rishguncha, xayr.